Aziz yurttaşlar, ruhsat berasizlar, sizlarning nomlaringizdan, o'zimning nomimdan. Shu bugungi sinov kunlarida, xalqimiz uchun og'ir bo'lib turgan daqiqalarda ko'ksini qalqon qilib kurashib olib borayotgan muhtaram yurtboshimizga, ichki ishlar xodimlariga, oq xalat kiygan meditsina xodimlariga, kunduzni kunduz, kechani kecha demay, barcha jabhalarda kurash olib borayotgan yurtdoshlarimizga chuqur minnatdorchilik bildiraman. Azizlar, uyda qoling. O'zingizni va yaqinlaringizni asrang. Hech narsa kerak emas, sog'-salomat bo'laylik. Ko'p narsa kerak emas, sog'-salomat bo'laylik. Shu baxtda bo'laylik mas, yaratgandan so'raylik. O'tganlarni bir sanang, qolganlarga bir qarang. O'tganlarni bir sanang, qolganlarga bir qarang. Qilmay desang izzatang, yaratgandan so'raylik. Qilmay desang gizatang, Xudoyimdan so'raylik. O'tib boradur karvon, g'animatdir har bir on. O'tib boradur karvon, g'animatdir har bir on. Uyda qolib qadrdon, yayotgandan so'raylik. Uyda qolib do'st yorlaring, Xudoyimdan so'raylik. Bitin bardoshimizni, qariyu yoshimizni, chung egib boshimizni, yaratgandan so'raylik. Chung egib boshimizni, Xudoyimdan so'raylik. Ko'p narsa kerak emas, sog'-salomat bo'laylik. Shu baxtda bo'laylik mas, Xudoyimdan so'raylik. Xudoyimdan so'raylik.